Instagram mavzusunu kısaca ötüp geçeceğiz. Bugün dersimizde akkauntni biznesga o'tkazish, akkauntimizni himoya qilish, reklama yoqish, kanal analizini ko'ramiz, kanal upakovkasi va highlight va stillar bilan ishlash ko'rib chiqamiz. Demak, ketdik. Akkauntni biznesga o'tkazish. Buning uchun biz nima qilamiz? Redactorial profilga kirgan holatda переключить на профессиональный аккаунт bosamiz. Shunda bizga chiqadi продажи knopkasi va kategoriyani tanlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz qanaqa biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lsak, shu biznesimizga mos kategoriyani tanlashimiz kerak. Adejda bo'lsa adejda, blogger bo'lsa blogger, marketing bo'lsa marketing, reklama o'quv markazi bo'lsa obrazovatelniz yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, keyin mana blogger va pokazat metka kategoriya, ya'ni profilingizga kimdir kirdim, kategoriyani ko'rsatib qo'yish joyi. Xo'p, dalay knopkasini bosganimizdan keyin bizga ikkita chiqadi after business. Business transani bosamiz. Bosganimizdan keyin mana bu yoqdagi qismini to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Adres elektronik pochta, telefon nomer va adres kompaniya. Kompaniyalarimiz hammasini to'liq to'ldiramiz. Undan keyin dalay knopkasini bossak, Facebookga ulaysanmi degan chiqadi. Yo'q, ulamaymiz. Agar Facebookimiz bo'lsa ulaymiz. Agar hozir 0 bo'lsa, yo'q bo'lsa, hozir ulamay turamiz. Propusit qilib yuboramiz. Xo'p, mana bu ko'rsatilgan 3 qadamni to'ldirib chiqishimiz kerak bo'ladi. 3ta shak, ya'ni biografiyalar yozish, hozir ularni ko'rib chiqamiz. Priklasi druzi, ya'ni druzi taklif qilish va padelit foto, ya'ni post upload qilish, upload qilish. Xo'p. Mana profilimiz biznes stranitsiyaga o'zgardi.